Hello akalar, sizlar bilan Fire Gaming. Bugun rolikda yana o'sha uy nima bitmagan-ku, hali nima yana chiqaryapsiz desalar, ikkinchi qavatini bitardim. Hozirgina bitirdim. Har xil qavat bilan kvartira deb, lekin mehmonxona bitirdi. To'rtta etaj ham bitta odamga, lekin bir kun bir hafta yashashi 50 million. Tushunasizlarmi? Bo'lmasam videoni boshlaymiz. Hu. Bak. Hihi. Ket, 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 ket. Birinchi qavatga tushib ketdim. Albatta Abdurahim Qurbonov kanaliga obuna qo'yinglar, ekranlarga chiqarib qo'yaman. Agar esimdan chiqmasa-da, esimdan chiqsa qo'ya olmayman. Bironta videolar qo'yaman lekin. Qanaqasiga chiqibdi? Bu mana dush qabul qilamiz. Dush qabul qilamiz. Bu mazza qilib hammaga uxlaymiz. Xudo turdimi? Quyosh boyagi emasmi? Yo'q. Tiriklar bormi? Yuzimni yuvib chiqay. Ko'zim ochildi. Quyosh o'rtada edi. O'rta deb u tomondami? Pastda qarab yashayam. Xo'sh, yetimlar bormi? Tirik insonlar bormi? Jetillar, jetillar. Eshitmadim demanglar. Burda kattalar. Tirik inson yo'q. Va bugungi rolik tugadi. Yana bir pasga tugayapti deb o'ylaysizlar. Chunki oddiygina Abdul Quvvatim degan serial qo'yardim men. Serial, ishonyapsizlar? Serialga bo'pmanda. Albatta, Drayam Qurbonov kanaliga obuna bo'linglar, chunki unda biz serial o'ylayapmiz va unga like bosib qo'yinglar. Unda like 3-qismi chiqadi, 1-qismini, 2-qismi chiqadi, ya'ni 2-qismini ham chiqarmoqchi edik, lekin u 1-qismini part 2si bo'lib chiqdi. Shunaqa bo'ldi. Va 2-qismi chiqish uchun 10 ta like bilsalar, 2-qismi chiqadi. Men hal bunga obuna bo'linglar, bunga obuna bo'linglar, pastga ham obuna bo'linglar va bitta kanal aytaymi? TO Odiljon. TO deysizlar, joy tashlab Odiljon deysizlar, Minecraftda yasalgan narsa rasm chiqib o'shanga kirib obuna bo'lasizlar. 100 nechta rozanishi bordi. Hamma xayr prosta.